siz bilan bizni ota-bobolarimiz, ajdodlarimiz butun insoniyatga ustoz bo'lgan odamlar. O'shalarda qon tomirlarda oqqan qon siz bilan bizni tomirlarimizda oqyapti. Faqat buni ko'tarish kerak, parvarishlik qilish kerak, tarbiya qilish kerak, yo'lini ochishlik kerak. Qachongacha bu ummat hamma ummatlar orqasida yuradi? Taqlid yo'lini tanladingmi? Ilm ma'rifatni esdan chiqardingmi? Pul bo'lsa bo'ldi, tushuncha kallamizga kirib qoldimi? Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Ummatimiz tarixida ulug' insonlarning ismlari bor. Ular nafaqat bu ummatning tarixida, balki butun insoniyatning tarixida o'zlarining izlarini qoldirishgan. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam, u zotning sahobalari, xalifalar, hokimlar, sultonlar. Hozirda musulmon yoshlari mana shu ulug'larimizning hayotini o'qib o'rganishlikka naqadar muhtoj. Ana shu ulug'larimizning kimligini, nima ishlarni qilishganini bilishmaydi ko'pchiligimiz. Bilganlari ham ma'lumoti juda ham oz. Imom Ja'far as-Sodiq, Imom Buxoriy, Ibn Sino, Imom Rozi, Imom G'azzoli, Farabiy. Bu ulug'larimizni ko'pchiligimiz faqat atini bilamiz. Qilgan ishlari, qoldirgan bir meroslari haqida xabarimiz yo'q desak adashmagan bo'lamiz ko'pchiligimiz. Endi mana shu ismi zikr qilingan kishilardan tashqari yana bir ulug' ajdodlarimiz borki, hatto ismlarini ham eshitmagandirmiz ayrimlarini. Ular Yusuf ibn Tashafiy, Abdul Qodir Jiloniy, Fuzayl ibn Iyos, Imom Avzoiy. Bu ulug'larimizning ismlari, bu ulug'larimizning qilgan ishlari va martabalari yuqorida ismi zikr qilinganlardan kammas, ulug'ligi ozmas. Bu ulug'larimizning siyratlarini, bosib o'tgan yo'llarini o'rganishimiz orqali ularni shu ulug'likka olib chiqqan, shu martabaga ko'targan yo'lni qanday bo'lganligini bilib olamiz. Birodarlar, siz bilan biz ummatimiz insoniyatning tarixida bir muddat, bir necha asrlar peshqadam bo'ldi, ilg'or bo'ldi. Ummatlarda imomi bo'ldi. Darslarimizdan ko'zlagan maqsadimiz mana shu ulug'larimizning hayotini o'rganib, yoshlarimizga tanishtirishlikki, shu o'rgangan ilmlari tufayli yana ummat takror ulug'likka qarab intilsin va boshqa ummatlarga peshvo imom bo'lsin. Shuning uchun bu darslarimizni Asrorul ulama, ulug'larning sirlari deb nomlasak to'g'ri bo'ladi. Mana shu sirlarga siz bilan biz shu kunda birodarlar juda ham bir muhtoj bo'lib turibmiz. Ummatimiz ulug'likni barpo qilgan, insoniyatga peshqadam, imom bo'lgan ummat edi. Lekin ta'assuf keyingi asrlarda birodarlar bu ummatlar orasida orqada qolib ketdik. Orqada qolib ketdikki, ana shu adashlikda uzoq bo'ldik. Musulmonlarning ayrimlari tushkunlikka tushdi. Hatto ayrim boshliqlar, yozuvchilar, shoirlar, siyosatchilar yechim tariqasida falon millatga bir ergashishlikda taqlid qildi. Aytishdiki, agar siyosatimizda falon mamlakatda ish tutsak, agar iqtisodimizda falon davlatga o'xshagan bir ish qilsak, yoki bo'lmasam ilm fanda anavi yurtga o'xshasak bo'lardi deb turib, taqlid yo'lini taklif qilishyapti. Lekin birodarlar, hayhot, muqallid xalq, boshqalarga taqlid qiladigan ummat hech qachon ulug'likka, yuksaklikka yetmaydi. Boshqalarning yo'lini o'ziga yo'l deb qabul qilgan, ergashgan, ularga tobe bo'lgan, o'zini mustaqil yo'liga ega bo'lmagan xalq hech qachon ilg'or bo'lmaydi, hech qachon peshqadam bo'lmaydi. Lekin ta'assuf, hozir shunaqa bo'lib qoldik. Kiyinishimizda kimlargadir o'xshayapmiz, yurish-turishimizda kimlargadir taqlid qilyapmiz. Biz o'zimiz tomirini yo'qotib qo'ygan bir ko'katga o'xshab qoldik. Shabada qayoqqa puydasa shu yoqqa ketadigan bo'lib qoldik, akalar, ukalar. Bu yo'l bilan birodarlar vatanda azizligi, ummatning ulug'ligiga hech qachon yeta olmaymiz, erisha olmaymiz. Ummat uchun faxrni, azizlikni, yuksaklikni, peshqadamlikni shu elning ichidan chiqqan insonlar paydo qiladi. U shunday insonlar bo'ladiki, shu paytgacha hech kim qilmagan ishni qiladi. Yangi narsani olib keladi va mana shu yangi narsa bilan ummatini, xalqini ko'taradi. Agar shu yo'lda ushlasak, o'sha ajdodlarimiz qoldirgan merosni mahkam ushlasak, shunda xuddi avval bo'lganidek ummatlarning imomiga, peshvosiga aylanamiz. Avvalambor siz bilan biz ummat sifatida mana shu peshqadamlikka yetishlik imkoniyatimiz ekanligiga ishonishligimiz kerak.
Chunki ishonmasak hech qachon bu narsaga yeta olmaymiz. Siz bilan bizni ota-bobolarimiz, ajdodlarimiz butun insoniyatga ustoz bo'lgan odamlar. O'shalarda qon tomirlarda oqqan qon siz bilan bizni tomirlarimizda oqyapti. Faqat buni ko'tarish kerak, parvarishlik qilish kerak, tarbiya qilish kerak, yo'lini ochishlik kerak. Qachongacha bu ummat hamma ummatlar orqasida yuradi? Taqlid yo'lini tanladingmi? Ilm ma'rifatni esdan chiqardingmi? Pul bo'lsa bo'ldi, tushuncha kallamizga kirib qoldimi? Lekin birodarlar, siz bilan biz ota-bobolarimiz bunaqa bo'lgan emas. Biz ana shularga qaytishimiz kerak. Ularda tutgan yo'lni olishimiz kerak o'zimizga. Bizning qo'limizda kitob bor, sunnat bor, birodarlar. Bu darslarimiz orqali birodarlar, avvalo tariximizda yashab o'tgan buyuk insonlarning shaxsiyatlarini o'qib o'rganamiz. Bu shunday bir ulug' siymolarki, tarixda ular o'zlarini ismlarini o'chmaydigan qilib yozib ketishdi. Ummatini, xalqini yuksaklikka yetaylamoqchi bo'lgan, boshlamoqchi bo'lgan yigit va qizlarga ibrat bo'ladigan ajdodlarimiz. Seni otang manaqa odam edi, sen mana bunday odamlarning bolalarisan desa, bilasizmi, faxrlanasiz. Akalar, siz bilan biz ota-bobolarimiz atini aytib faxrlanadigan insonlar. Faqat ta'assuf biz sportchilarga, aktyorlarga yoki bo'lmasa futbolistlarga taqlid qiladigan bo'lib ketdik. Bizni kimligimizni unuttirib yuborishdi. O'sha internetda yoki boshqa narsani ochib turib, tariximizni o'rgatadigan narsalar emas, prikollarni ko'radigan bo'lib ketdik. 6 ta prikolni ko'radi, yotib uxlaydi. Endi kim bo'lsin bu? Endi kim bo'lsin bu? Toki hozirgi kundagi yoshlarimiz birodarlar o'zlariga kimlarni ibrat, kimlarni namuna ekanligini aniqlab bilib olsin. O'ziga kumirni belgilab olsin. Ana shunday bir ulug' kishilarni meni ham farzandlarim ichidan chiqsin deydigan ota-onalar nima ish qilishligi kerak? Farzandlarini tarbiyasida qanday yo'l tutishlik kerak? Bu darslar shu narsani siz bilan bizga o'rgatadi. Demak, bu darslarimiz faqatgina qissalardan iborat dars emas. Darsimizdan maqsad ummat uchun, xususan yoshlar uchun ibratni paydo qilish, qanoatni kuchaytirish, darsimizni eshitib turgan birodarlarimizga e'tiborni nimaga qaratish kerak? Shu narsani sizlar bilan bizga birodarlar bu darslar inshaalloh ta'lim beradi. Biz bu darslarimiz orqali ulug' bobo-kalonlarimizni tarixini bir o'qib qo'yishlikni maqsad qilganimiz yo'q. Maqsad shularda hayotidan o'zimizga nima qilish, xulosalarni olishlik. Ularni shu ulug'likka yetiligan sirlarni o'rganishlik. Biz ularni siyratini o'qib, tahlil qilamiz. Ularda shu yuksaklikka nima olib chiqdi? To'satdan ulug' inson bo'lib qoldimi ular? Yoki o'z-o'zidan paydo bo'lgan shart-sharoitning bir natijasimi? To'satdan bo'lib qoladimi shunday narsa? Yoki ularni tarbiya qilgan ota-onalarimi? Yoki boshqa vositalarmi? Shuni sababini qidiramiz. Faraz qiling, pochkasi oladigan odamlar eshitishdi. Palonchi deydi, pochkasini 100% donvolatibdi deydi. Desa, avtomatik pochkasi kasallar nima qiladi? O'sha g'ami bor odam istab boradi. Nima qildingiz? Qanaqa qildingiz? Bizga ham o'rgating deydi. Biz akalar hozirgi tushkunlikdan, ummatda hozirgi bir tushkun holatidan olib chiqishlik uchun shu ummatni ko'targan insonlarning hayotini o'rganishimiz kerak. Nimalar qilishdi ular? Bu insonlarning hayoti siz bilan bizga nimani o'rgatadi? Yoki ularni mana shu bir ulug'likka yetaylagan manhaj, dastur, programma bormi? Biz tahlil qilamiz, shu narsani o'zimizga xulosa qilib olamiz. Hamda mana shu dasturni Asrorul Uzama, ulug'larning sirlari deb nomlaymiz. Bu darsimizni tartibini, uslubini mana qisqacha bir o'qib berishga harakat qilaman. Mana shu sirlarni o'rganishlikda biz darsimizni 4 qismga bo'lsak bo'ladi. Ya'ni 4 ta bosqich. Har bir bosqichda 4 tadan band bor, birodarlar. Ja'far as-Sodiq, Imom Buxoriy, Ibn Sino, Farabiy. Bu insonlarni o'z-o'zidan tasodifan paydo bo'lib qolgan desak, albatta xato qilgan bo'lamiz. Mana endi shu ulug'likka, shu yuksaklikka yetaydigan 4 ta bosqich. Birinchisi boshlanishdagi 3 kun. Unda 4 ta band bor. Ikkinchisi yo'nalishni ko'rsatish. Bunda 4 ta band bor. Uchinchi bosqich o'rganish, ilm olish bosqichi. Unda 4 ta band bor.
To'rtinchi bosqich berishlik, o'rgatishlik. Bunda 4 ta bosqich. Mana shu 4 ta bosqichda 4 tadan band bor. Mana shu aytilgan bandlar biz hayotini o'qib o'rganmoqchi bo'lgan insonlarni hayotida albatta bor. Ba'zida ko'prog'i, ba'zida ozrog'i. Hammasiga mutlaq to'g'ri keladi demaymiz, lekin shular omillar. Shular omillar. Birinchi bosqich. Boshlanishdagi 3 kun. Agar bolangizni ulug' inson bo'lishini, ulug' ajdodlarga loyiq bo'lgan buyuk inson bo'lishini xohlaydigan bo'lsangiz, yoshligidan unga e'tibor qilishlik kerak bo'ladi. Qancha ertaroq bo'lsa, shuncha yaxshi. Hamma inson ham buyuk inson bo'lavermaydi. Chunki Alloh taolo rizqni har xil taqdir qilgan. Birinchi bosqichimizda 4 ta band bor. Odatda bu 4 ta narsada insonlarda hech qanday ixtiyori bor. Alloh tomonidan berilgan narsa bo'ladi. Birinchi bosqich boshlanishdagi 3 kunning birinchi bandi g'ayri oddiy zakovat. Genial aql. Shunaqa bir aqli zo'r, o'g'ilmi, qizmi, shunaqa aql egasi ekanligini ko'rdingiz bolangizni. Qattiq ehtimom qilishlik kerak. Chunki bu aql bu ummatga berilgan Allohning hadiyasi. Shunaqa aqli, zehni zo'rligini ko'rdingizmi bolani? O'qishiga e'tibor bering birodar. Agar o'qib nima bo'ladi, bor hunarni qil, bor bolni hayda deb turib, shu aqlni zoya qiladigan bo'lsangiz qiyomatda javob berasiz. Bilasizmi bolangizni zehni zo'rligini? Bir marta eshitib yotlab oladi. Quloqni bir chekkasi bilan eshitib bir yotlab oladi bir narsani. Xiyonat qilgan bo'lasiz ummatga nisbatan. Shunaqa farzandni bunaqa aqlini zoya qilsiz. Ikkinchi bandimiz xos iqtidor, talant. Talant. O'zi har bitta insonga Alloh taolo qandaydir bir iqtidorni beradi, qandaydir talantni beradi. Faqat odamlar shu talantni o'zida borligini bilmaydi. Shuni kashf qila olmaydi va undan foydalana olmaydi. Demak, boshlanishi 3 kundagi birinchi band aql, g'ayri oddiy, ikkinchisi iqtidor, talant. Uchinchi band xos shart-sharoit. Nima u desa, yetim bo'lish ekan birodarlar. Mana shu ulug'larimizning ko'pchiligi otasi yo'q yetim bo'lgan. Nima uchun ulardan chiqadi desa, ertaroq katta bo'lgan ular. Ertaroq mas'uliyat tushgan ustiga. Otasini hisobidan kun kechirmagan, hamma muammosini otasi hal qilib bermagan, ertaroq mas'uliyat yelkasiga tushgan, ertaroq katta bo'lgan. Tushunarlimi? Erkinligi qo'lida bo'lgan, qarorlarni qabul qilishlik yoshligidan yelkasiga tushgan, ertaroq ulg'aygan. Bu degani otasi bor farzandlar ulug'likka yetisha olmaydi degani emas. Lekin otasi yo'q farzandlarni boyaga aytgandek ertaroq hayot yelkasiga yuk qo'ygan bo'ladi. Chunki otasi bor farzandlar hamma yo'g'ini otasi hal qiladi. Nima kiyishini ham u hal qiladi, qayerda o'qishini ham otasi hal qiladi, har qanday muammosini hal qilib beradi-da, erkinligi yo'q. Sen doktor bo'lasan, sen dedi advokat bo'lasan dedi. Bo'ldi. U xohlayaptimi, xohlamayaptimi? Tushunarliga? Shu xos sharoit deganda yetimlikni tushunamiz. Imom Buxoriyda ham otasi o'lib ketgan ekanlar yoshligida. Ikkinchisi xos oila. Mana shu 3-bandimizning ikkinchi holati xos oilaki, olimning oilasi, professorning oilasi, qo'mondonning, rahbarning oilasi. Mana shunday oiladan chiqqan farzandlarning 90% bir hayotda nimagadir erishar ekan. Ha, ular ichdan kayf safoga berilgan, maza bemazasi chiqib qoladi. Faqat 10% ekan unaqalar. Uchinchisi xos ta'lim tarbiya. Demak, boshlanishlik 3 kunida birinchi narsa nima bo'ldi? G'ayrioddiy aql, ikkinchisi iste'dod, talant, uchinchisi xos shart-sharoit. To'rtinchisi xos ko'mak. Unga shu bolaga yordam berilgan, yo ota-onasi tomonidan, yo bir shayx ustozi tomonidan. Mana shu narsa bolalik davrida bo'ladigan holat. Demak, birinchi bosqichda g'ayrioddiy aql, ikkinchisi xos talant, iqtidor, uchinchisi xos shart-sharoit, to'rtinchisi xos ko'mak. Bolalik davridan o'tdik. Ikkinchi bosqich. Yo'nalishni ko'rsata berishlik. Birinchidan, buni birinchi bandi rag'batini aniqlab olishlik kerak. Bolangiz nimani yaxshi ko'radi? Qaysi ishga muhabbati bor? Inson o'zi yaxshi ko'rgan narsa bilan shug'ullansa, ulug'likka yetadi. Agar
kimdir mana uni qilasan deb ota-onasini majburiyat bilan qilsa, unda ham bir narsaga erishar, lekin yuksaklikka yeta olmaydi. Ikkinchi bosqichdagi ikkinchi bandimiz o'sha farzand o'zi uchun yo'lni aniqlab olsin. Masalan, advokat bo'laman desin, faqih bo'laman desin, arxitektor bo'laman desin va mana shu narsaga olib boradigan ishlar bilan shug'ullansin. Uchinchisi, tarkiz. Rag'batini aniqladi, o'ziga yo'lni belgiladi. Endi mana shu ishiga butun fikrni markazlashtirsin. Nima deydi? Sochilmasin. Bitta sohani o'ziga aniqlab belgilasin va faqat shu bilan shug'ullansin to bir cho'qqisiga yetgunicha. Yigit kishiga shu gapimizga to'g'ri kelyaptimi, kelmayaptimi? Biz hunar deyapmiz. Ya'ni shu sohani zo'r o'rganib bo'lgan odamni aytamiz hunarmand deb. U cho'qib ketadigan emas. Yigit kishiga 40 hunar oz degani, bitta hunarni zo'r o'rgandimi? O'rganda, endi keyingisiga o'tsin. Yoshlar tushuninglar shuni. Cho'qurmanglar. Ustolar sizlarni ustiga chiqib o'tirib olmaydi, o'zi duo beradi. Bor endi, boraver, qolganini o'zing o'rganasan deydi. Demak, ikkinchi bosqichdagi birinchi ish rag'batni aniqlab olish, o'zi uchun yo'lni aniqlash va mana shuni ustidan nima qilish fikrini markazlashtirishligi. To'rtinchisi maqsadini aniqlab olsin. O'qish tugasam shu fakultetda o'qituvchi bo'laman, yo dekani bo'laman, yo rektori bo'laman, yo vazir bo'laman. Birodarlar, u balandroq narsani mo'ljallash kerak. Balandroq narsani. Biz-chi kimni hayotini o'qiymiz? U ministr bo'lgan, dekan bo'lgan, boy bo'lgan odamlardan ko'ra oliy martabaga erishgan, hayotda, tarixda, insoniyat tarixida atini yozib qo'yib ketgan odamlarni o'qimoqchimiz hayotini. Bu o'rtachalikka ko'nmaslik kerak. O'rtachalikka ko'nmay 200 metrga mo'ljallab oting toshdi. Yetmaganda ham 150 metrga tushadi. Bizga bo'ladi. Sal bir tirikchilik o'tkazadigan narsani qilib olsam, o'sa olmaydi-da. Bilasizlarmi? Mana Mercedes korporatsiyasi hamchi bitta ustaxonadan boshlagan. Mana Adidas degan brend bormi dunyodagi? Aka-uka kosiblar bo'lgan yamoqchilar. Qarang qanaqa brend. Ma Harley Davidson bor-ku, garajdan boshlagan ekan ishini. Mana shu katta dunyo tanigan korporatsiyalarda asli garajdan boshlangan ekan ishi. Haligi ofis ololmagan yoki qandaydir bir territoriya sotib ololmaganidan. Qarang qanaqa bo'ldi. Nimaga bizdan chiqmaydi? Demak, ulug'likka yetiladigan ishlarda birinchi bosqichi boshlanishdagi 3 kun, ikkinchi bosqichi yo'nalishini ko'rsatish, uchinchi bosqichi o'rganish, ta'lim olish bosqichi. Bu-chi birodarlar 30 yoshgacha bo'ladigan ishlar. 30 yoshgacha bo'ladigan ishlar. Uchinchi bosqichimizning birinchi bandi ilm talab qilish. O'zingiz bir sohani tanladingiz, shu ilmni mukammal suratda oling va mehnat mashaqqatini ko'taring. Ikkinchi bandi o'zingiz tanlagan sohani ilmini o'rgangan kishini eng oliysining oldiga boring. Ya'ni faqih bo'lmoqchimisiz? Yurtingizdagi eng kuchli faqihning oldiga boring. Ma'qulmi? Qori bo'lmoqchimisiz? O'zingiz shahringizdagi eng kuchli qorining oldiga boring. Shunga tenglashishga harakat qilasiz. Bilasizlarmi, sportda raqibingiz qanchalar kuchli bo'lsa, u futbolmidi, tennismidi, kurashmidi, raqibingiz qanchalar kuchli bo'lsa, siz o'sha darajada bo'lasiz. Nima deylar? Endi haligi chempion Messi o'ringa deydi, mahallani chempionisiz, mahallada hammani yutaverasiz, lekin qishlog'ingizdan tashqariga chiqa olmaysiz. Shuning uchun sizga ilm o'rgatadigan odamni eng kuchligida bor ilm o'rganing. To'rtinchi bandi qat'iy iroda. Suskashlik qilmaysiz, bo'shlik qilmaysiz, ushlaganingizni uzasiz, bahona qilmaysiz. Demak, ulug'likka yetiladigan birinchi bosqichimiz boshlanish 3 kuni, ikkinchisi yo'nalishni aniqlash, uchinchisi o'rganish, ta'lim olishlik. To'rtinchi bosqichimiz. Boshlanishimiz zo'r bo'ldi, yoshligimiz. Yo'nalishni belgiladik. 30 ga kirguncha o'qib o'rgandik. Endi bizda yig'ildi. To'rtinchi bosqich berishlik, o'rgatishlik. Bu narsasiz inson hech qachon ulug'likka yetmaydi. Ustozni ustoz qilganlar shogirdlari. Ustozni ustoz qilgan shogirdlar dars berasiz, shu sohani eng kuchli mutaxassisiga aylanasiz. Chunki biz hayotini o'qib o'rganadigan ana bu ulug'larimiz hammasini shogirdi bo'lgan. Agar shogird chiqarmasangiz
o'zingizdagi hunarni, ilmni bermasangiz, yuksaklikka yetisha olmaysiz. 4-bosqichi berishlik, o'rgatishlik. Uni birinchi banda. Doimiy suratda izlanish, ijtihod qilish kerak. Musulmon kishini bugungi kuni kechagi kundaqa bo'lmasligi kerak. Ertangi kuni bugungidaqa bo'lmasligi kerak. Doim nima qilib turish kerak? Oldiga intilib turishlik kerak bo'ladi. Masalan, bitta kitobni yozdingiz. To'xtab qolmang, yana bitta yozing. Shunday yozingki, ikkinchi yozgan kitobingiz birinchi kitobingizdan zo'r bo'lsin. Ikkinchi banda. Qat'iyatli bo'lish. Mashaqqatlarni yengib o'tishlik kerak, birodarlar. Ishlashni xohlagan yo'lini qidiradi. Ishlashni xohlamagan bahona qidiradi. 3-chi bandi shogird qoldirish. Ularga e'tibor berish, o'zingizdagi narsani o'rgatishlik. Mana Imom Azam rahmatullohi alayhni shogirdlari bor ekan, ishini davom etkizdi. Imom Shofiy, Ahmad ibn Hanbal, Imom Maliklarning shogirdi bor ekan, ustozlarning ishini davom etkizdi. Endi shularda davrida shular bilan ilmi teng bo'lgan faqihlar ham bo'lgan, ammo ularning shogirdlari ko'p bo'lmagan ekan, ishini davom etkiza olganlar bo'lmadi. 4-chi bosqichimizda 4-chi bandi tavozun, balans. Ya'ni ilmga berildingiz, hunarga berildingiz, yuksaklikka intiladigan ishni qildingiz. Endi jasadingizni haqqi ham bor, esdan chiqarib qo'ymang. Oilangizning haqqi bor, esdan chiqarib qo'ymang. Juftingizning haqqi bor, esdan chiqarib qo'ymang. Jamiyatda siz ustingizda haqqi bor, esdan chiqarib qo'ymang. Birinchi bosqich boshlanishdagi uchqun, ikkinchi bosqich yo'nalishni aniqlash, uchinchi bosqich o'rganish, olish, to'rtinchi bosqich berish, o'rgatish. Bu aytganlarimiz Alloh bizga bildirgan yuksaklik, ulug'lik sabablari. Bu shunday sabablarki, shu sabablarda ulug' ajdodlarimiz o'zining hayotida ko'rsatishdi, tatbiq qilishdi. Shu bilan ularning ismlari tarixni oltin varaqlarida qoldi. Agar biz ham ularning yo'liga ergashsak, ularda bosib o'tgan yo'lini bosib o'tsak, ummatni ulug'iga aylanamiz. Ummatning ulug' insonlari. Ularning siyratlarini, hayotini o'qib o'rganishlik bizga rohat. Endi yuqorida zikr qilib o'tilgan sabablarni mana shu ulug'larimizning hayotida qay tariqa bor bo'lganini ko'rib chiqamiz. Shoyat olgan ilmimiz bizni ular tomonga yetaklasa. Shoyat xuddi avvallari bo'lganidek bizni oramizda ham insoniyatga ustoz bo'ladigan insonlar yana chiqsa. Alloh subhanahu va taolo mana shu boshlagan darsimizni xayriyatli, barakotli, foydali qilgan bo'lsin va Ibn Sinolar, Mirzo Ulug'beklar, Farobiylar, Buxoriylarni yana siz bilan bizni oramizdan chiqishligini Alloh taolo tavfiqini bergan bo'lsin. Asrorul Uzamo, ulug'larning sirlari deb nomlanadigan silsila darsimizni bugun Ja'farus Sodiq, Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu. Ali roziyallohu anhuning zurriyoti Ja'far as-Sodiq. Bu darslarimiz ummatning ulug' insonlari haqida so'z yuritadi. Tarixiy shaxsiyatlar, ularning siratlari, fe'l-atvorlari, qilgan ishlari va mana shu bir yuksaklikka yetishiga sabab bo'lgan ularning sirlari. Bu darslarimiz ana shu ulug'larimizning sirlarini ummatga yetkazadiki, shoyat ummat ana shu sirlardan boxabar bo'lsin, o'zlariga shu ularda bo'lgan narsani tatbiq qilib paydo qilsin va ummatni boshqa ummatlarda yana bir peshqadam imom ummat bo'lishiga yetaklaysin. Biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va sahobalar haqida darslar qilganmiz. Endi bu darslarimiz ana shu 3 asrdan keyingi davrda yashagan ulug' insonlarimiz haqida bo'ladi. Musulmonlarning imomi Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu. Ja'farus Sodiq. Bu kishi mana shu laqabi bilan tarixda qolgan. Ko'pchiligimiz Ja'farus Sodiqni Ali roziyallohu anhuning zurriyoti ekanligini bilamiz, ammo bu kishini Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuga ham nasl nasabda ulanishidan xabarimiz yo'q. Ja'farus Sodiq Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuga ikki tomondan o'g'il bo'ladi. U kishi aytadi, men Abu Bakr Siddiqga ikki tarafdan o'g'il bo'laman. U kishining onasi Ummu Farwa bintul Qosim ibn Muhammad ibn Abu Bakr Siddiq. Ya'ni Abu Bakr Siddiqning o'g'li Muhammad tomonidan farzand bo'ladi, ona tomonidan. Endi onasining onasi Asmo bint Abdurrahman ibn Abu Bakr Siddiq.
Abu Bakr Siddiqning o'g'li Abdurrahmon tomonidan ham, demak, ikki tomonlama Abu Bakr Siddiqga o'g'il bo'ladi. Bunga yana Ali ibn Abi Talibning zurriyoti ekanligini ham qo'shib qo'ying. Albatta nasl nasab birodarlar hech qanday gap so'z sig'maydi. Bir tomondan Muhammad alayhisalomga Ali ibn Abi Talibga bog'lanyapti. Fatima Zahro Ali ibn Abi Talib, bu tomondan Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuga. Nasl nasab ukalar turmush qurishlikdagi iymondan keyin birinchi qaraladigan punkti qiz tanlashda. Birinchi o'rinda diniga qaraymiz, orqasidan nasl nasab ham o'ta muhim narsa. Tagi tuguni toza bo'lishligi, tagi tugida haromalarda bo'lmasligi, zinoni, fahshni bo'lmasligi, halol luqma bilan katta qilganligi, siz xaridor bo'layotgan xonadondan xalqning ichiga nojo'ya bir so'z, fikr chiqmaganligi bu katta narsa. Nasl nasab ikkinchi o'rinda turadi birodarlar. Kelin tanlashda dindan, iymonidan keyin. Ja'far as-Sodiq hijriy 80-yilda Madinada dunyoga keldi va mana shu joyda vafot etdi. Laqabi As-Sodiq. Rostgo'yligi bilan mashhur bo'lgan edi. So'zida, ishida, fe'lida biron marta yolg'on zohir bo'lmagan edi. U kishi o'zining davrida imom bo'lib, faqih bo'lib tanilgan edi. Yana Ja'far as-Sodiq o'ta hakim, hikmatli inson edi. Kishida ilm ko'paysa, axloqi yuksak bo'lsa, shu narsa o'z egasida hikmatni paydo qiladi hamda dinni fahmlashligida ko'rinadi. Dinni tushunyaptimi hikmatini? Demak, ilmi chuqur. Dinni tushunyaptimi hikmatini? Demak, ilmi chuqur. Sayozmi? Demak, dinni hikmatini tushunmaydi bunday inson. Bu kishi o'zining saxovati bilan ham mashhur edi. Bunda ajablanishga hojat yo'q, chunki Ja'far as-Sodiq Abu Bakr Siddiqqa bog'lanadi dedik nasl nasabi. Abu Bakr Siddiq qanchalar saxovatli ekanligini birodarlar mana sahobalarning tarixida o'qib o'rganganmiz. Ja'far as-Sodiqning shogirdi Xiyoj ibn Bustom at-Tamimiy aytadi: Ja'far as-Sodiq infoq ihson qilar edi, bola chaqasiga hech narsa qolmay qolgunicha. Uyiga hech narsa qolmay qolardi ihsonni ko'pligidan, sadaqatini ko'pligidan. U kishidan birodarlar, u kishini mana hakim dedik. Hakim dedik. Riboni hikmatini so'rashdi. Nima uchun ribo harom? O'zlar asli shariatimizda birodarlar, nima uchun namoz o'qiladi, nima uchun roza tutiladi deyilmaydi. Bu savol berilmaydigan narsalar, ta'abbudiy masalalarda aqlimizni ishlatmaymiz. Nimaga endi xufton 4 rakat, nimaga shom 3 rakat deyilmaydi. Endi bu kishidan riboni harom qilinishligini hikmati so'raldi. Biz odatda ribo haqida gapirganimizda birodarlar, uni faqatgina iqtisodiy zararini gapiramiz. Lekin Ja'far as-Sodiq mana shu dinni nozik joylargacha chuqur tushirgan faqih inson bo'lganligi uchun quyidagicha javob berdi. Alloh taolo riboni harom qildi. Odamlar bir-birlariga ma'rufni man qilmasliklari uchun, ya'ni bir-biriga yaxshilik qilib turishligi uchun. Xayr ihson qilsin, sadaqa qilsin, infoq qilsin, bir-biriga nisbatan yaxshilik qilsin. Riboda bu narsa yo'q. Riboda pulni beradi, foydani oladi. Riboda pulni oladi, foydasini beradi. Odamlarning o'rtasidagi ma'ruf degan narsa yo'q bo'lib qoladi. Ja'far as-Sodiq odamlarning o'rtasida bo'ladigan husumatlarni yo'q qilishlikka o'ta ham haris edi. Agar ikkita odam talashib, tortishib qolganini ko'rsa, sababini so'rar edi. Agar shu ikkala tortishayotgan odam o'rtasidagi muammo pul bo'lsa, men to'layman deb qo'yardi-da, mushkulani hal qilib qo'yardi. Shuning uchun doim qarzdor bo'lib yurardi. Kambag'al bo'lganligidan emas, odamlarda qarzini bo'yniga olib qo'yganligidan. Ta'assuf, bizni zamonimizga kelib turib, o'zini qarzini ham to'lagisi kelmaydi odamlar. To'g'rimi? Shuning uchun doim qarzi bo'lar edi, faqirlik uchun emas, birovlarning qarzini o'zini zimmasiga olganligi uchun. Ja'far as-Sodiq faqatgina ilmli, olim, faqih emas edi. U kishi o'zini fe'l atvori bilan, axloqi bilan odamlarga ibrat bo'ladigan inson edi. U kishining ishlaridan, mana saxovatidan qopni ichiga nima edi? Nonmi, go'shtmi, pulmi, faqirlarga kerak bo'lgan narsalarni solardi-da, yelkasiga haligi qopni ko'tarib, tuni bilan Madina ko'chalarini aylanib, faqirlarning eshigini tagiga qo'yib ketar edi. Odamlar bilmasada kim qo'yib ketishini, faqirlar chiqsa eshigini tagiga infoq turibdi. Olardi, haqqiga duo qo'yib ketar edi. Keyin qachon bilib qolishdi Ja'far as-Sodiq qilayotganligini? Ja'far as-Sodiq vafot etdi, infoq ihsonlar to'xtab qoldi. Shunda bilishdi. Ungacha mana shu qilgan ihsonini
hadisda aytilganidek, o'ng qo'li qilganini chop qo'lga bildirmaydigan kishilardan edi. Ja'far as-Sodiq, Alloh taoloning kishiga rahmati bo'lsin. Ja'far as-Sodiqni hikmati, dinni fahmlash haqida alohida to'xtalib o'tishimiz kerak. Ja'far as-Sodiqni siyrat haqida kitob yozgan muarrixlar uni hikmatini va qiyin savollarga bergan ajib javoblarini ko'p keltirishgan. Ana shunday mushkulali savolga bir olim zo'r javob berib qo'ydimi? Demak, ilmini quvvatiga, hikmatini quvvatiga dalolat qiladi bu narsa. Ja'far as-Sodiqning shogirdi Sufyon as-Savri aytadi: Makkada Abu Abdullohning yonida edim. Ya Abu Abdulloh Ja'far as-Sodiq. Abu Tuhga to'xtagan edi. Men dedim: "Ey Rasulullohning o'g'li, nima uchun mavqif Arafat haramning tashqarisida? Masjidul Harom bor va haram hududi bor, kattaroq territoriya. Arafat haram hududidan tashqarida. Nimaga haram hududidan tashqarida Arafat?" Shunda mana nima deb javob berdi. Mana hajning tartibiga berilgan daqiq bir tafsir. U aytdi: Ka'ba Allohning uyi. Haram ana shu Ka'baning chegarasi, devori. Mavqif Arafat uni kirishi. Demak, Baytulloh Ka'ba, haram uni hovlisi, endi Arafat tashqari. Hojilar Baytullohni qasd qilib kelganlarida eshik oldida to'xtaydilar Arafatda. Ular Allohga tazarru qilib yolboradilar. Ularga kirishga izn berilgach, o'zining ikkinchi eshigiga Muzdalifaga yaqinlashtiradi. Muzdalifa haramning ichida. Arafatda kun chiqqandan kun botgunga qadar duo iltijo qilib turadi hojilar. Kun botgandan keyin Muzdalifaga kelib tunaydi. Demak, haramning ichiga kirdi. Birinchi eshigining oldiga kirgizdi Muzdalifaga. Ularning Alloh taolo tazarrularini ko'pligi va uzoq qilgan ijtihodlariga qarab turib, ularga rahim qiladi hamda qurbonlik qilishlikka buyuradi. Va hojilar qurbonlik qiladi. Qurbonlik Alloh bilan insonlarning o'rtasida to'siq bo'lib turgan gunohlarning kechishiga sabab bo'ladi. Qurbonlik qiladi, gunohlari kechiriladi. Allohni to'sib turgan, bandalarni to'sib turgan gunoh yuvilgandan keyin Alloh taolo shundan keyin o'zini uyini ziyorat qilishga izn beradi dedi. Qarang, bir ajib bir ta'rifki hajni tartibiga berilgan. Sufyon so'radi: "Nima uchun tashrih kunlari roza tutishlik mumkin emas? Tashrih kunlari o'sha haj kunlari 3 kun." Sufyonga Ja'far as-Sodiq aytdi: "Chunki ular hojilar Allohning ziyofatida mehmonni mezbon uyida rozalar bo'lishi lozim bo'lmaydi" dedi. Mana shu 3 kunda roza tutib bo'lmaydi. Abu Naim o'zining Hulyatul Avliyosida keltiradi: Abu Ja'far al-Mansur Madinaga keldi. Bu Ja'far al-Mansur Abbosiylar mamlakatining eng qudratli xalifalardan bo'lgan. Abbosiylarning xalifalaridan. Madinaga keldi. Yuziga pasha qo'ndi, haydadi. Yana qo'ndi, yana haydadi. Bir necha marta bezor qildi. Shu paytda Ja'far as-Sodiq kirib keldi xalifaning majlisiga. Endi pasha xalifani zeriktirganligidan xabari yo'q. Ja'far as-Sodiq zamonasining eng kuchli olimi. Xalifa so'radi: "Ey Abu Abdulloh, Alloh nima yaratgan apashani?" dedi. Endi bu uning boyagi holatidan xabari yo'q. Ja'far as-Sodiq shartda javob berdi: "Alloh u bilan jabborlarni xorlash uchun" deb qo'ydi. Ja'far as-Sodiqqa Alloh taolo go'zal xulq berdi, chuqur ilm berdi, ajib fe'l berdi, kamtarlik berdi, yana bularga qo'shib vaqor, haybatni ham berdi. Sirli, haybatli, vaqorli odam edi. Mana degan xalifalar ham bu kishining oldida sir bosib qolardi ularni. Bilasizlar, Umar ibn Xattob roziyallohu anhu mana shunday bir sirli, vaqorli odam bo'lgan, vaqur bo'lgan. Odamlar kelib: "Ey Amiral Mu'minin, sal muloyimroq bo'ling. Shu yuraklarimiz yorilib ketay deydi siz oldingizda turganimizda" deyishdi. Qarab turib xalifa Amiral Mu'minin: "Bu men sizlarga qilgan zulm tufayli shunaqami?" "Yo'q, sizdan faqat adolatni ko'ramiz" deganida Parvardigor meni bularga bo'lgan sirimni, haybatimni yana ham kattaroq qilgan va duo qilgan edi. Shamsiddin Az-Zahabiy Fazl ibn Robiyadan, u esa otasidan rivoyat qiladi. Abu Ja'far al-Mansur meni chaqirtirib, Ja'far ibn Muhammad
meni mulkimdan malomat qilibdi. Meni oldimga olib kel. Agar men uni qatl qilmasam, Alloh meni qatl qilsin dedi. Mana Ja'far al-Mansur xalifa Ja'far as-Sodiqni qatl qilishni qasd qildi. Men Ja'far as-Sodiqni topib, xalifaning yoniga chaqirib keldim. Mushkulani sezgandek tahorat oldi, xuddi o'limga tayyorlangandek kiyindi va yetalab kelar ekanman, nimalarni deb pichiradi, so'zini tushunmadim. Kelib Amir al-Mu'mininning huzuriga kirishkizni so'radi. Xalifa uni olib kir dedi. Keyin yana agar men uni qatl qilmasam, Alloh meni qatl qilsin dedi. Ja'far as-Sodiq majlisga kirdi, xalifaning majlisiga. Kirishi bilan xalifa shart o'rnidan turdi-da, shoshib Ja'far as-Sodiqning oldiga keldi. Qo'lidan yetaklab o'zini majlisiga ko'tardi. O'tkizib, muloyimlik bilan yuziga tikilib turib, "Xush kelibsiz, xiyonatdan pok, toza inson, meni akam, meni amakimning o'g'li" deb o'ziga yaqin qildi. Yuziga tikilib turib, "Nima hojatingiz bor ayting, bajaramiz" dedi. Qalblar birodarlar Alloh taoloning qo'lida. Qalblar Alloh taoloning qo'lida. O'ldiraman deb turgan xalifa kelishiga qilayotgan munosabatini, muomalasini ko'ring. Ja'far as-Sodiq o'zi uchun hech narsa so'ramadi. Makka va Madina ahlining maoshlari kech qolganligini aytdi. Bajaramiz dedi. So'ngra buyurdi, bir joriyaga shishada juda bir qimmat baho atirni olib keldi. Xalifa olib o'zi qo'li bilan surtib qo'ydi va ketishga ruxsat berdi. Ja'far as-Sodiq chiqib ketdi. Kimi boshidan esi uchdi? Ja'far as-Sodiqni yetalab kelgan kishining orqasidan yugurib chiqdi. "Ya Rasulullohning o'g'li, xalifa sizni qatl qilishida shubham yo'q edi. Buni o'rniga sizga ikrom ko'rsatib chiqardi. Kelayotganimizda bir narsalarni pishirardingiz. Nima dedingiz?" dedi. Ya'ni nima deb duo qiluvdingizki, sizni o'ldiraman deb turgan xalifa sizga izzat ikrom ko'rsatib chiqardi. Ja'far as-Sodiq aytdi: "Ey Robbim, qancha ne'matni menga ato qilding, unga shukr qilishim oz bo'ldi. Qancha balo bilan meni sinading, unga mening sabrim oz bo'ldi. Ey, ne'matlariga shukrim oz bo'lsa ham ularni man qilmagan zot. Ey, balolarga sabrim oz bo'lsa ham meni xor qilmagan zot. Ey, ma'siyatlarim uchun meni sharmanda qilmagan zot. Ey, sanoqsiz va tuganmas ne'matlarning egasi. Ey, bitmas tuganmas ma'ruflarning egasi. Dunyoyim bilan dinimga yordam ber. Taqvo bilan oxiratimga yordam ber. Bilmagan narsalarimdan meni saqlagin. Mening nafsim istayotgan narsaga meni tashlab qo'ymagin. Ey, gunohlar zarar qilmaydigan, kechirishlik mulkini kamaytirib qo'ymaydigan zot. Senga zarar qilmaydigan narsada meni kechirgin. Seni mulkingni kamaytirib qo'ymaydigan narsani ato qilgin. Ya Al-Vahhab, sendan yaqin yengillikni va go'zal sabrni so'rayman. Jamiki balolardan ofiyatni va ofiyat uchun shukrni so'rayman dedim dedi. Kimga suyandi? Hammani qalbi Allohning qo'lida. Shikoyatni kimga qildi? Robbisiga qildi. Mana shu taqvo, mana shu Allohga bo'lgan ishonchi, tazarrusi uni qatl qilaman deb turgan kishining qalbini yumshatib qo'ydi. Ya'ni Alloh azza va jalla o'zi yordam berdi. Chunki payg'ambarimiz aytganlaridek, hamma odamlarning qalblari xuddi bitta odamning qalbidek Alloh taoloning barmoqlaridan ikkita barmoqning o'rtasida, xohlagan tomoniga burib qo'yadi. Qalblar Alloh taoloning qo'lida. Ja'far as-Sodiq ilm ma'rifatda shunday bir martabaga yetdiki, o'zini zamonasidagi hamma ahli ilm u kishini fazilatini tan oldi. Bironta odam yomon ko'rmasdi u kishini, ahli ilmlardan. Ibn Hajar Ja'far as-Sodiqni ta'riflab aytadi, rostgo'y, faqih, imom edi deb aytadi. Imom Shofiy, Ibn Ma'in, Ibn Hibbonlar ham mana shunday chiroyli so'zlarda aytib, u ahli baytning sayyidlaridan, taba tobiinlarning obidlaridan deyishar edi. Ja'far as-Sodiq taba tobiin bo'lgan. Ya'ni tobiin bo'lgan degan so'z ham bor. Sahl ibn Sa'd roziyallohu anhu va Anas ibn Malikni ko'rgan deyiladi. Ikkala so'z ham bor. Madinaning olimlaridan. Siz bilan bizning mazhabimizning boshlig'i Abu Hanifa Nu'man ibn Sobit rahmatullohi alayh aytadiki, Ja'far ibn Muhammaddan ko'ra faqihroq insonni ko'rmaganman. To'rala mazhabning eng ulug' imomi deyilgan Imom Abu Hanifa Ja'far as-Sodiqdan ko'ra faqihroq odamni ko'rmaganman deyapti. Ko'ringlar biz kimning hayotini o'qiyapmiz. Kimlar ularni maqtayapti?
Xalifa Ja'far al-Mansur odamlar Ja'far as-Sodiqning so'ziga ko'p quloq solib, yaxshi ko'rayotganligini ko'rib turib, Abu Hanifani chaqirtirdi. Odamlar Ja'far as-Sodiq bilan fitlanib qopti. O'zingizning masalalaringizdan 40 ta qiyinini to'plab keling dedi. Men shunday qildim deydi. Xalifani huzuriga kirsam 40 ta masalani tayyorlab. Ja'far as-Sodiq o'tiribdi Xalifa Mansurning oldida. Kirishga izn so'radim, kirdim. Bu kishini taniysizmi deb so'radi xalifa. Ha, bu Ja'far ibn Muhammad dedim. So'rang savollaringizni dedi. Va men savollarni, masalalarni o'rtaga tashlay boshladim. So'ragan har bitta savolimga Ja'far as-Sodiq Abu Hanifa aytayapti. Sizlar Hanafiylar bu masalada mana bunday deysizlar. Madina ahli mana bunday deydi, biz esa mana bunday deymiz deb uchala tarafni fikrini aytib beryapti. Ba'zi masalalarda bizni fikrimizga to'g'ri keladiganini aytdi. Ba'zisida Madina ahliga to'g'ri keladigan fatvolarni aytdi, Madina ahlining gapiga to'g'ri kelgan. Ba'zida umuman bizga qarshi bo'lgan gaplarni aytdi dedi. Shunday qilib 40 ta masalani so'radim, bironta masalani javobsiz qoldirmadi dedi. So'ngra aytadi Abu Hanifa, axir aytmaganmanmi? Odamlarning eng bilimlisi odamlarning o'rtasidagi ixtiloflarni biladigani. Ya'ni faqat o'zini tarafining ilmini bilmaydi. Unga muxolif bo'lib turgan tomondagi ilmni ham biladi. Ja'far as-Sodiq mana shunday inson edi. Ja'far as-Sodiq juda ham hakim inson bo'lgan. U kishining hikmatlaridan ayrimlarni o'qib beraman, aytadigan gap ko'p. Ja'far as-Sodiqning hikmatlaridan. Diqqat qilinglar, qaysi gunoh insonda boshiga nima olib keladi? Ne'matlarni yo'q qiladigan gunoh haddidan oshishlik. Nadomatni keltiradigan gunoh qotillik. Nafrat, jazoni keltiradigan gunoh zulm. Ayblarni ochib qo'yadigan gunoh aroqxo'rlik. Rizqni to'xtatib qo'yadigan gunoh zino. Fanoni shoshiltiradigan gunoh qotiyur rohim, o'limni tezlashtiradigan gunoh